Uch opa-singil, hech biri hali 12 ga ham kirmagan. Londondagi buvilaridan minglab chaqirim uzoqdagi Suriyada qolib ketishgan. Granny, I love you. I miss Naila. I miss Michaela. Hello, Granny. Hello, Granny. How are you? Sharling Jack Henry'ning qo'lida hozirda nabiralarining faqat suratlari va telefon orqali yuborgan payg'omlari bor xolos. Nabiralarini u oxirgi marotaba 5 yil avval ota-onalari Suriyaga olib ketishdan avval ko'rgan. O'shanda nimaga yig'layapsizlar deb so'radim. Buvimizni tashlab ketmoqchi emasmiz. Hech qayerga ketishni istamaymiz deb yig'lashdi. Isaacdan oxirgi xotiram shu bo'ladi deb o'ylamagandim. 3 yil avval nabirasi Isaac bomb hujumida halok bo'ldi. Undan 1 yil avval esa otasi ham xuddi shu yo'lda olamdan o'tgandi. Sharlining 3 nabirasi hozirda onalari uning qizi bilan birga qochqinlar jamlog'ida yashamoqdalar. Men ularni u yerdan ketishlarini xohlayman. Ammo bunga umid yo'qdik. Ularni Britaniya hukumati tashlab qo'yganga o'xshaydi. Nitol va uning eri 5 yil avval qotilliklar, zo'rlashlar va qiynoqlarda qo'li bo'lgan Doishga qo'shilish uchun Britaniyadan chiqib ketgandilar. O'tgan yili Doish mag'lub qilinganidan so'ng Nikol Britaniyada qolgan yaqinlari bilan aloqaga chiqdi. Hey, Mohammed. Assalomu alaykum. Bu men. Hammangizni yaxshi ko'raman. Avvalroq xabar olmaganim uchun kechiringlar. Sizlarni tashvishga solaman deb o'ylagandim. Ha, meni kechiringlar. Xayr. Nikol va uning eri Husan farzandlari dohil butun oilani urush jabhasiga olib ketgandilar. Bolalarning buvisi sifatida ularning bu qarori haqida qanday fikrdasiz? I don't think Kira would have made a decision. Fikrimcha, qizim o'z xohishi bilan bunday qaror qabul qilmagan bo'lardi. Bunga mening mutlaqo ishonchim komil. Ammo Doishdan qolgan ayol va bolalarni qaytarib kelish Britaniya hukumati uchun katta mushkul tug'diradi. Shamima Begum Nikolga o'xshab, Suriyaga yo'l olgan vaqti hali maktab o'quvchisi edi. Hukumat uning Britaniya vatandoshligini bekor qildi. Ammo u mahkamaga arz qilib, Britaniya hukumati qarori ustidan shikoyat qilish huquqini qo'lga kiritdi. Suriyadagi jamlolarda 60 ga yaqin britaniyalik yosh bola saqlanmoqda. Hukumat yetim va sarparasiz qolgan bolalarni mamlakatga qaytarishni aytgan, lekin hozirga qadar faqat 3 nafar qaytarilgan. Sharling uning nabiralari ham yaqin orada qaytishlariga umid qilmoqda. That's no place for them kids. Bolalarga u yerda o'sib ulg'ayish uchun yaxshi yer emas. Zo'ravonlik odatiy holat sifatida ko'rilgan yerda bolalarni qoldirsangiz, boshqa yerda normal hayot kechira olmaydilar deb qo'rqaman. U yerga ketgan kattalar o'ngida hech qanday qarzimiz bo'lmasa ham, bolalar haqida g'amxo'rlik qilish farzimiz emasmi?